Boshqa vashya problemang yo'q, pulga ko'milib yashayapsan. Shaytonim sendan qo'rqadi, chunki badaningni sotyapsan. Sutkasiga nechta erkak bilan harom ish qilyapsan. Chiroyli figurangga ishonib, cheres pastel soqqa topyapsan. Or nomusingni asromading, o'zingni o'zing xor qilding. 10 minutlik kayfi deb qizligingdan ayrilding. Qachonlardir havas qilgiding, ochilmagan bir gul eding. Onson pul topaman deb prosta harom yo'lni tanlading. Tarbiya yo'q senda vashya. Pulga sotiladigan tana. Vafo bu hayot degan narsa. Umuman degani. Atrofingda pullar kelib, только kayf uchun parvona. U davrada o'zingcha zo'rsan, bo'ldim begona. Yarim kechasi ko'chada o'zingga o'lja qidirasan. Puling tugab qolsa agar trassani chetida yurasan. Nochdan nashno klub diskoteka, unda oldin kafedasan. Tunga opa singillaring bilan o'zingga klient qaraysan. Toshim meni yubka tatuaj, makiyaj, прическа. Bashara remont qilingan shpaklovka, tush upakovka. Atrofga qara katta ketmasdan ujusdan battar urotka. Ona bolasini erkalatib o'ynatishini ko'rish shashaletka. Seni ko'chadan topgan yangi mehribon onang bor. U senga har kun top beradi. Yengizda bo'yvacha yor. Baxt, boylik, omad, sog'lik. Senga vaqtinchalik problema emas. Bozorga kirganingda bu ishlaringga javob berolsang bas. Bizani bu gaplarimiz senga bilaman bo'shim yo'qmidi. Ashulani eshitib sen qotadi, atak ta'sir qilmaydi. Mozorga borib ko'r mundoq bir fohishalar qanaqa yotibdi. Tavba oynaga qara, qilayotgan ishlaring basharang uribdi. Dugonalaring ham bor, ulaysa sendan ham battar. Sen ham spontan odamsan de gapir oqibatlar. Dunyoda sendagi pul uchun yechinadiganlar hech kim ko'p. Alloh kechirimli zot endi harom ishlarga qo'y stop. Badaningni pulga sotib kun ko'rsan ko'fa. Bu o'rgangan ko'ngling o'rtasa qo'ymas baribir. Yurishingdan o'zingga orttirgan nomingga. Oxiratingni o'yla bir bor ish tutsam o'zqa. Nima kerak senga pul, mashina, bino? Qotgan ishlaring juda katta zino. Churib mast bo'lib qolasan, aroq, konyak, vino. To'ning bormi seni? Gapira baladi zino. Pastelga yotib eslaysan, qaraganda bizani gaplani. Neto xayolga emas, nabarotiga ishlat Xudo bergan kallani. Mani so'kma esla, yoshlikda erkalab yurgan paytlarni. Pastelga yotishdan oldin o'yla, kelin ko'ylak kiygan qizlarni. Ko'chada atang akang ukang boshini ko'tarib yurishini o'yla. Onang men fohisha tug'imidim deb qon yig'lashini o'yla. Ularni g'ururni sindirding, endi baqirib yig'la. Sharmandalikdan qutulish uchun vaqtida xatolaringni to'g'irla. Nogironlar uyga borib ko'r, most o'shanda ochlar ko'zing. Hech kim vechni emas. Shuni yaxshilab o'yla ko'r o'zing. Allohga shukrona qil. Sog'lomsan, ishlaydi oyoq qo'ling. Shaytonni so'ksin o'sha hech kimga gap bermaydigan og'zing. Og'iz senga so'kash ili harom ish qilish uchun berilmagan. Aslida spid kasalini aftirsizlar o'zidan o'ziga chiqmagan. Yomon ishlab qotganing uchun hozir figurang qolgan osillab. Lopinga pechat bosilgan, fohisha deb chiroyli qilib. Azroil ham harom badaningdagi kasal joningni o'tib